Biz ise barcha barchaga yaxshi kayfiyat tilab, mening yurtim telekanalda Omonomon dasturini davom ettiramiz. Studiyamizning ilk mehmonini qarshi oling. Ajoyib stomatolog do'stimiz Jahongir Salimov bo'ladilar. Jahongir, qani marhamat, keling. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Xayrli tong. Xayrli tong. Yaxshi keldingizmi? Salomat mısınız? Aman mısınız? Kayfiyatlar. Uyguladılar yaxshi mi? Hamma yaxshi o'zingiz. Kishilar sog'omonmi? Albatta. Yashang, yashang do'stim. Ko'rib juda xursand bo'ldik. Endi mana Rustambekni tish bilan bog'liq deydi, muammolar juda ko'p ekan. Aka nima qilamiz? Nima qilamiz deyordim, aytdim-ku, tish doktori chaqirishimiz kerak dedim. Shu yerda o'zida muolajalarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Endi suhbatimiz avvalda so'ramoqchi bo'lganimiz Jahongir, koronavirus infeksiyasidan so'ng ko'pchilik odamlarda o'sha kasallik asorati sifatida milk yallig'lanishi, tishlarni og'rish kuzatilmoqda. Bu haqiqatan ham shundaymi? Anvar aka, bilasizmi, hozirgi kunda juda ham shunday gaplar aholi orasida juda ham ko'payib ketdi. Ya'ni o'sha tish og'rig'i, milk yallig'lanishi koronavirusdan keyin hozir bilamiz, pandemiya davrida hamma karantin qoidalariga rioya qilgan holatda uyda o'tirishibdi. Tish kasalliklari agarda o'zlarida o'sha kasalliklari bor bo'lsa, bu o'sha koronavirusni hisobiga, ya'ni immunitet tanqisligi olib kelib, ya'ni avj olish davriga bordi. Lekin umumiy jihatdan oladigan bo'lsak, bu koronavirusdan keyin shunday asoratlar qoldi degan gap, bu asoslangan gap emas. Meni tushunishim bo'yicha Jahongir Rustambek, koronavirus infeksiyasi o'sha odamga o'tgandan keyin odamdagi zaif tomonlar, o'sha bor kasalliklarni ochilib ketar ekan, qo'zg'atib yuboradimi deyman-da. Albatta shunaqa avj olish davriga olib keladi. Barcha kasalliklarni, faqatgina tish emas, ya'ni organizmda qanaqa kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha shularni barchasini avj olish davriga olib keladi. Tushunarli. Demak, buning uchun biz oldindan baribir shu immunitetimizni ko'tarib yurishimiz kerak. Tish shifokori huzuriga borib turishimiz kerak, milklarni vaqtida davolab. Yana nimalarni tavsiya qilasiz? Mana tavsiya qilganim, hozirgi kunda karantin bo'lganligi sababli barchamiz endi yumshatilgan bo'lsa ham karantin qoidalariga rioya qilishimiz kerak. Ya'ni zarurat bo'lsagina ko'chaga chiqishimiz lozim. Shunda biz uy sharoitida nima qilishimiz mumkin? Agarda tishlarimiz og'rimagan holatda bo'lsa, biz profilaktik jihatdan uyimizni muntazam o'z bilamiz, ikki mahal tishni yuvib yurish lozim, chayuvchi vositalardan foydalanishimiz lozim va albatta qo'shimcha ravishda tabiiy o'simliklardan chayish vositalaridan foydalanishimiz mumkin. Damlamalardan foydalanishimiz mumkin. Ko'rdingizmi, yuvish kerak ekan ikki marta. Rustambek. Vaqtroq aytmabdilar. Bilmaydilar. Tishni yuvish kerakligini bilmaydilar hatto. Ko'ryapsizmi, qanday odamlar bor? Xo'p. Albatta bu hazil. Yana bir savolim, ko'pchilikni qiziqtirsa kerak va ko'pchilikni bir dardini gapiraman hozir. Biz tish shifokori huzuriga borishdan qo'rqamiz. To'g'ri. Chunki bizni bolaligimizda o'sha zingillatadigan narsalar shunaqa og'ritardi. Meditsina rivojlanyapti. Bu borada nima deya olasiz? Hozirgi davolash uslublari og'riqsiz kechadimi mutlaqo? Rustam aka, albatta gapingiz to'g'ri. Xalq orasida oldindan yosh qarida fobiya, ya'ni qo'rquv bor. Stomatologdan qo'rq. Shu barchada bor. Ha, to'g'ri, siz aytganingizdek, o'zimiz apparatlarning ovozlaridan ham juda ham qo'rqishadi. Shuning hozirda bizda stomatolog juda ham rivojlangan. Nafaqat stomatolog, barcha soha rivojlanib ketdi hozirgi kunda. Bizda hattoki bilasizmi, ukol qilish jarayonida ham hozir og'riqsiz kechadi. Ana. Qo'shilaman, chunki ukol qilishdan avval ham nimadir sepiladiki, o'sha qotilgani ham bilinmaydi, muzlatadi. Lekin Jahongir shunday deymiz-ku, ovozi hali ham borda o'sha o'lgir apparatni. Endi bilasizmi, Anvar aka, albatta to'g'ri, ovoz asablarga tegadi, lekin hozirgi kunda stomatologiya shunaqa rivojlandiki, ovozi juda ham sizga sezilar sezilmas, ya'ni biz o'sha o'zimiz ham qo'shimcha apparatlarimizda hattoki ovozini ham eshitmaysiz. Dam olgan holatda hozirgi shunaqa darajada rivojlanib ketdi bizning stomatologiya. Borsak bo'lar ekan. Komfort. Endi tish bilan bog'liq muammo menimcha har 3 ta odamda ikkitasida bor. Albatta. O'zingiz bo'lsa kerak-a? Hozircha menda bo'lgan yo'q. Tish bilan bog'liq yo'q. Tish bilan muammo hozircha yo'q. Endi Rustambek, tan olish kerakki, tishlarimizni og'rishi yoki og'rimasligi bu yeyotgan taomlarimizga ham bog'liq deb o'ylayman-da ba'zi. Albatta. Xo'sh, tishlarimizni to'g'ri haligi ozod saqlash uchun, yaxshi parvarishlash uchun nimalar yeyishimiz mumkin, nimalar yemasligimiz kerak, taomnoma qanday bo'lishi kerak? Albatta, Anvarga gapingiz juda ham to'g'ri. Bizni ovqat ratsionimiz, taomnomamiz juda ham muhim. Ya'ni biz tishni, ya'ni biz bilamiz, shu kalsiy, fitor elementlar bu bizning tishimiz mustahkamligini, mo'rtlashmasligiga olib keladi. Ya'ni bu kalsiy bu D vitamini orqali o'tadi. Biz bunda o'zimizni ovqat ratsionimizni avvalambor kamaytirishimiz kerak bo'lgan lozim, ya'ni saqich iriskalar deyishadi, shirinlik iriskalar deyishadi. Bularni kamaytirishimiz nima uchun? Chunki bu
tishga muntazam yopishib olganini hisobiga bakteriya muhitini juda ham ko'paytiradi yig'ishga. Ovqat ratsionimizda biz eng ko'pi kalsiy bilan sut mahsulotlarida bor. Va aytishadi, keyin buqa go'shti, ya'ni D vitamini juda ham ko'proq. Yani biz ko'proq sut mahsulotlarini, keyin sabzi, bodring sabzavotlarini juda ham ko'paytirishimiz lozim. Sizga faqat foyda bular. Juda ham foyda. Mana Anvar Azimov har kuni ertalabdan bir stakan qatiq ichar ekan. Men qatiq ichaman. Juda ham foyda. Bu nafaqat tishga, bu oshqozonimizga ham juda ham foydali. Endi oshqozon haqida gapirdingiz-da, ba'zida oshqozon ham yaxshi ishlamasa tishlarga ta'siri bor degan gap eshitdim. To'g'ri. Mana biz ko'plar og'iz hidlanishidan muammo qilib kelishadi. Og'iz hidlanishi tishimizda agarda o'sha zararlangan karies yoki kovaklar bo'lsa, u og'iz hidlanishiga olib keladi. Lekin agarda tishlar sog'lom holatda bo'lsa ham aytishadi, og'zim hidlanyapti, nima qilsam bo'ladi? Bu oshqozondan, a? Bu oshqozondan. Tamaki chekuvchilarchi, tamaki chekuvchilar bilamiz, o'sha nima deydi, emal ketadi dedimi? Tishini orqa taraf qorayib qoladi. Keyin borib tozalatadi har 6 oyda. To'g'ri, Anvar aka, to'g'ri savol berdingiz. Tamaki chekuvchilarda zararli odatlar bor insonlarda ya'ni tishimizni toshlari, toshlar yig'ilib qoladi. Tishlar, qarashlar, toshlar paydo bo'ladi. Ya'ni bu holatda biz uy sharoitida buni ketkazish juda ham qiyin. Qiyin. Ikki mahal yuvsak ham ketish qiyin. Shuning uchun bizda aytilgan har 6 oyda malakali stomatolog ko'rigidan o'tish kerak. Ya'ni malakali og'iz bo'shlig'ini tozalatishga borish lozim. Har 6 oyda. Chunki biz bu tish toshlari, tish qarashlari biz og'zimiz nafaqat tilladi, balki kariesni o'shog'iga sababchi bo'lishga olib keladi. Shuning uchun har 6 oyda stomatolog ko'rigidan o'tishimiz juda ham lozim. Endi mana bolalik chog'larimizda tushgan tishlarimiz qaytib chiqadi. Lekin sal yoshimiz kattalashgandan keyin ayrim tishlarimizni oldiramiz, to'g'rimi? O'rni bo'sh qolmasligi uchun hozir mana implantlar juda ham rivojlanib ketdi. Ularni bir foydali va zararli taraflari haqida gapirib bersangiz. Oldin bir talay tishlari bo'lardi, hozir implantlar bir urfga kirdi. Hozir stomatologiya juda ham o'sha siz aytganingizdek rivojlanib ketdi. Ya'ni oldin o'sha tanglay tishlari olib qo'yuvchi protezlardan foydalanishardi. Noqulay bo'lardi. Noqulay bo'lardi. Qatiyotganda noqulaylik tug'dirardi. Hozir rivojlandi, ya'ni implantlar chiqdi hozir kunda. Bu implantlarning bizga foyda tomoni juda ham ko'p. Chunki sababi biz oldin ko'priksimon protezlardan foydalanardik, ya'ni yonimizda bitta tishimiz bo'lmasa, yonidagi sog'lom tishlarni ham aralashga, zararlashga majbur bo'lardik. Hozir kunda implantlar chiqdi, ya'ni yonidagi sog'lom tishlarga teginilmagan holatda tishimizni estetikasini ham, ko'rinishini ham juda yaxshi darajada saqlab qolamiz. Zarari yo'q buni. Zarari bilasizmi? Biz implantlar qo'yishdan oldin albatta biz umumiy analizlar bor. Qon analizlari, qo'shimcha kasalliklarni tekshiramiz. Suyaklar tekshiriladi. Albatta, suyaklarni tekshiramiz albatta. Agarda shu to'g'ri kelgan holatda bo'lsa, albatta biz implant qo'yish amaliyotini choydan oling. Jahongir. Endi implantlar haqida gap ketdi-da, yaqinda Instagramda menga bir murojaat bo'ldi Jahongir. O'sha tish doktor, tish shifokori ekan, ancha yildan beri ishlar ekan bu sohada va keling, hozir zamonaviy haligi implantlar chiqqan, sizni yana ham ko'rkam, yana ham o'sha tabassumni chiroyli qilib ko'rsatadigan tishlar bor, ya'ni Gollivud tabassumi, ya'ni Gollivudskiy ulibka deydimi? O'shani qilib qo'yamiz. U qancha bo'ladi desam, endi pulini aytdi. Rahmat aka, sizga malakasi chiqib ketdi. Ancha pul, alamjon pul ekan-da endi. Uni zararli tomoni bormi desam, yo'q deb javob berdi-da. Lekin men ishonmadim to'g'risi, chunki boshqalardan eshitganman, 40 yosh, 50 yoshdan o'tkandan keyin uni zararlari sekin-sekin kelib chiqadi degan gaplar. Albatta, Anvarga gapingiz to'g'ri. Har bir narsani ham foydali va zararli tomonlari bor. Stomatologiya sohasida ham avvalambor birinchi navbatda ko'rsatma va qarshi ko'rsatmaga qaraladi. Bizda o'sha barcha protezlar yoki implantlar yoki tish olish va qo'yishlar hammasi bu ko'rsatma asosida qilinadi. O'zi bizni tabiiy tishlarimizga hech narsa yetmaydi. Suniy barcha, balki implant, balki o'sha biz aytayapti protezlar yoki o'sha Gollivudski ulovka kulgu deymiz, lekin bular hammasi suniy jihatdan olinadi, tabiiy tishlarimizga yetmaydi. Avvalambor men aholiga ham yoki barchaga murojaat qil yoki tavsiya beraman, avvalambor o'zimizni sog'lom tishlarni asrash. Albatta, saqlab qolish kerak. Tabiiy tishlarimizni asrash, kimdirlar bor sariqligidan muammo qilishadi, tabiiy jihatdan. O'zi tabiiy jihatdan bizni aholi jihatdan oladigan bo'lsak, tishlarimiz bari sarg'imtirroq bo'ladi. Oppoq bo'lmaydi. Oppoq bo'lmaydi. Ya'ni tabiiy tishlar o'sha Gollivud ulovka singari hech qachon oppoq kamdan-kam bo'ladi. Shuning uchun tabiiy tishlarni saqlagan holatda siz aytgan
muolajaga keladigan bo'lsak, bular o'sha galvanik ulk kim, bu ham sun'iy jihatdan, ya'ni tish ustiga kiygizilar ekan. To'g'ri, sun'iy jihatdan tish qo'yish. Bunga ham o'zi bu nima uchun chiqqan? Kimdirlar bor tishning notekstligidan shikoyat qilishadi yoki estetikadan shikoyat qilishadi, ko'rinishidan, yangi tishining rangi xunukligidan yoki hajmi kichikligidan. Shu asosda qo'yiladigan narsa. Agarda tishiga ko'rsatma bo'lmasa, tavsiya yo'q. Men shunday xonandalarni bilaman, endi ismlarini aytmayman, ayol xonandalarimizdan shu 32 ta tishlarni hammasini shunday almashtirib chiqishgan. Bu endi sotib, ustama do'stib olish. Necha yilga yetadi bu? Bular albatta estetikani hisobiga, ya'ni ko'rinishni hisobiga. Endi san'atkorlar har doim televizorning qarshisida bo'ladi, kameralar qarshisida bo'ladi. Yanada o'zlarining ko'rinishini chiroyli ko'rsatish uchun albatta buni to'g'ri. Bizga kerak emas, o'zingiz tushunguchi deyapti. <çirayım. gülüyor> Xudo bergan. Necha yilga yetishchi? Bu bilasizmi, umr har bir o'sha bizda protezlar berilgan, bizda eng kam holatda 15 yildan 20-25 yilgacha muddatga hisoblangan. Chunki har bir narsani ham protezlarimiz ham barchasini ham o'zining muddati bor, albatta. Bizda hech qachon umrning oxirigacha degan narsa yo'q. Azizlar, bugün biz bilan suhbatda stomatolog shifokorimiz Jahongir Salimov bo'ldilar. Ulardan shaxsan men juda ham ko'plab kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldim. Umid qilamanki, siz ham. Albatta, Jahongir, sizga katta rahmat. Siz aytganingizdek, tishlarni biz avvalo asrab qolishimiz kerak. Uni davolashimiz kerak. Har 6 oyda avvalo sizga ishimiz tushmasin-u, lekin borib ko'rikdan o'tib turishimiz kerak ekan. Mana hozir sizning suhbatingizdan keyin albatta borishimiz kerakligi shu narsani tushunyapman. Ishlarimizni borib ko'rib, ko'rikdan o'tkazishimiz va kerakli muolajalarni uyda bo'lsa ham amalga oshirishimiz kerak ekan. Mas'uliyatli shu bilan birga sharafli kasbingizda ulkan omadlar, zafarlar tilaymiz. Doim xalqimizga mana shunday shifo bag'ishlab yuring deymiz. Rahmat.